Ey odamlar, mana u tepada turgan qo'tandan qochib ketgan qo'y bizga video обращение qilibdimi? Ha? Sardor unaqa, Sardor bunaqa, TikTokda yarim yalang'och videolar qiladi, ayollarni sha'niga gapirganda терпила lik qilibdimi? Har bitta gapiga действо qila olayotgan bola bo'lganda bu gaplarni gapirmaydi, chunki действо yo'q bu narsalarga. Sen qo'ydi qo'tag'i, yana aytaman, begemot kalla, shatoringmisan, motoringmisan? Ayollarga kelayotgan bo'lsak, men o'zim deb gapirganman. Provokatsiya qilib butun ayollarni sha'nini olib, butun ayollarni, boshqalarni gapirmaganman и gapirmayman ham bu gapni. TikTokda qilayotgan ishlarimizga kelsak, u meni hayotim, u meni ishim, u meni auditoriyam, u meni obrazim. Sen o'zingdan ko'chani yasab olib, o'zingdan varzakonni yasab olib, men mahalla ichiga borsam ham urib qo'yaman, men borsam invalidni kalaskaga o'tirg'izib qo'yaman, u qilaman, bu qilaman degan gaplarni gapiribsan. Men ijtimoiy tarmoqda 6 yillik bo'riman. Men ijtimoiy tarmoqqa chiqib kelgan paytim sen yurayding, qishlog'ingda eshagingni sikib, birovdan qolib ketgan баклажка мусор larni terib yurayding, долбоёб. Sen men bilan tashlasholmaysan. Bo'ldi hisob. Men senga bilet tashlayman. 31 dekabrgacha, yangi yilgacha Dubayga uchib kelmasang, otamni balasiman deb chiqma xalqni oldiga. 6 yildan beri ijtimoiy tarmoqda shuncha katta auditoriyam bo'lsa ham, qandaydir gunoh qilgan bo'lsam, o'zim uchun qilganman. Senga o'xshab butun musulmonlarni, butun auditoriyamni, butun kuzatuvchilarimni O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, hamma joydan menga berayotgan поддержка mni qimorbozlarga, qimorga qarab chorlamaganman, qimorni reklama qilmaganman. 6 yildan beri qo'limda shuncha auditoriya bor, bittasi agar chiqib turib Sardor qimorni reklama qilgan desa, betimga kelib tupurishsin. Odamlarga bilan ma'yus muzika qo'yib olib, терпила likni yasab olib turib, chiqib olib, o'zingni oq, meni qora deb ko'rsatma. Chichib qo'ygan qilig'ing uchun, chichib qo'ygan, yeb qo'yganliging uchun chiqib gapirdim. Odamlarni oldida ma'yus muzika личка ga o'tgan paytda menga jalab ko'chani создавать qilma. Ko'chalarni hammasi qabristonda. O'zbekistonda ko'cha yo'q, ko'chalarni hammasi ichkarida, ko'chalarni hammasi joy joyida. O'zbekistonda ko'cha yo'q, ey ukam. Biletingni tashlab beraman, moshinang, yo'l kiring, xarajating, hamma yog'ingni tashlab beraman. Aqling yetsa kelasan. Men yana aytaman, ko'cham emas, Dubayga kelasan. Dubayda yashayman, meni uyim Dubayda. Dubayda men sen bilan gaplashib olaman. Sen botinka kirim, Odilxon non kabob, shatoringmi, kim luttuvoz, uchalangni bitta qilib qo'tanga qilman, urganday qilib uraman oktagonni. Uchalangni bitta qilib yurib uraman. Senlarga emas menga tashlash. Yo'lingda yur, ukajonim, баклажка bil.